akademik ko'nikmalar va kasbiy kommunikativ faoliyatimizni 3-mavzusini birgalikda o'zlashtiramiz. Demak, 3-mavzu o'z-o'zini boshqarish va samaradorlik uchun javobgarlik deb nomlanadi. Ushbu mavzumizda 4 ta reja bor. Birinchisini aytib o'taman, shaxsiy rivojlanishni rejalashtirish, o'z-o'zini boshqarish ko'nikmasini rivojlantirish va samarali natija va muvaffaqiyat uchun shaxsiy javobgarlik, o'quv materiallaridan maksimal foyda olish deb nomlanadi. Albatta bu slaydimizda tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxati berilgan, axborot manbalari ham ushbu slaydimizda mavjud va bu yerda aytaylik o'sha shaxs tushunchasiga ozroq ta'rif berilyapti. Bu demak o'sha insonga taalluqli bo'lib, psixologik jihatdan taraqqiy etgan shaxsiy xususiyatlari va xatti-harakatlari bilan boshqalardan ajralib turuvchi muayyan xulq-atvor va dunyoqarashga ega bo'lgan jamiyatning a'zosini ifodalashga xizmat qiladi deb aytilyapti. Demak, keyingi slaydimizda dinamik rivojlanayotgan dunyoda o'z-o'zini rivojlantirish qobiliyati endi rahbarlar va top menejerlar uchun emas, balki deyarli har bir mutaxassis uchun zarur mahoratga aylanib bormoqda deyapti. Sizga bo'lsa demak zarur, ya'ni busiz imkonsiz. Hattoki o'sha top menejer yoki rahbar emas, har bir xodim uchun ushbu fazilatlar kerakli va zarur holatda hisoblanadi. Har bir insonga hayotini o'zgartiradigan shaxsiy rivojlanish uchun eng yaxshi 5 ta kitobni tavsiya etamiz. Albatta ushbu kitoblarni o'qib chiqishlik sizni o'zingizni kelgusidagi yoki hozirgi holatdagi rivojlanishga albatta o'z hissasini qo'shadi. Birinchisi demak bu o'sha Aleksandr Sviyashning kitobi hech bo'lmasda tabassum qiling degan kitobni tavsiya qilinadi. Ikkinchisi Dale Carnegie qanday qilib do'st orttirish va odamlarga ta'sir qilish mumkin. Uchinchi kitobimiz Robert Cialdini ta'sir psixologiyasi. Bo'ladigan bo'lsa, Sun Tzuning kitobi bor, urush san'ati va David Allenning ishlarni qanday qilib tartibga keltirish mumkin degan kitoblarni tavsiya etamiz. Albatta bularni ko'rib o'qib chiqsanglar foydadan xoli emas. Demak, keyingi slaydimizda siz o'z hayotingizni, kelajagingizni, demak, karyerangizni to'liq nazorat qilasizmi degan savol. Ya'ni albatta bu savolga o'zimiz demak javob qidirishimiz kerak bo'ladi o'zimizdan. Albatta demak bu savolga javob topish mobaynida ko'plab o'zimizdagi holatlar bo'yicha sarhisob qilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni foydali holatlarni rivojlantirishimiz kerak bo'ladi mavjud joylarda. Endi agar siz o'zingizga topa olmagan jihatlarni albatta boshlashimiz va ularni yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kelajakda nima qilishni xohlayotganingizni aniq va ravshan bilasizmi? Ya'ni oldingizga qo'ygan konkret muhim rejalar bo'yicha qanday harakatlar kelyapti? Bularni albatta o'zingiz uchun sarhisobni olishingiz kerak degan ma'noda kelyapti bu savol. Siz orzungizdagi karyera pog'onalarini zabt etish uchun faol qadamlar qo'ymoqdamisiz yoki bo'lmasa u yerda qandaydir bir muammolar yoki bo'lmasa bir vaziyatlar mavjudmi? Aynan shu haqida savol berilyapti. Va yana bu yerda slayd berilyapti. Siz ya'ni tashabbus ko'rsatishingiz zarur, albatta mas'uliyatni o'z zimmangizga olishingiz, bo'lajak karyerangizga nisbatan munosabatingiz o'zgartirishingiz lozim degan so'zlar kelyapti. Albatta ushbu holatlar ertangi kun uchun siz uchun foyda bo'ladi. Shaxsiy rivojlanishni rejalashtirish yuqoridagi ishlarni amalga oshirishning tizimli usuli deb aytilyapti. Ya'ni bunda siz birinchi navbatda o'zingizni anglaysiz va mazmunli maqsadlar qo'yasiz. Ikkinchisi, demak, ushbu maqsadlarga erishish uchun zarur qadamlarni tashlashni rejalashtirasiz. Uchinchidan, bilim, malaka, ko'nikma va tajribangizdagi kamchiliklarni aniqlaysiz va ularni bartaraf etish uchun harakatlar rejasini tuzib chiqasiz. Albatta ushbu holatda rejalashtirish, ularni monitoring, nazorat qilish va sizni erishishingiz uchun kerakli bo'lgan natijaga aytaylik
yordamchi omillar sifatida nimalar xizmat qilsa, bularga hayotimiz davomida to'g'ri e'tibor berib shakllantirishimiz zarur bo'ladi. Va yana ko'rishimiz mumkin, endi maqsadingizni ishlab chiqing, ya'ni axloqiy va oqilona holatlarda degan slayd holatimizni ko'rishimiz mumkin. Va demak harakatlar rejasi kelasi 3 oy uchun o'zingizga harakatlar rejasini ushbu jadval ko'rinishida tuzib olishingiz mumkin. Albatta bu jadvalni yuritish, tuzib chiqish o'zingiz uchun albatta juda ham foydali, agarki siz bunga muntazam holatda rioya qilsangiz va natijasini ko'rasiz. Kelasi oy uchun, misol uchun kelasi oy uchun o'zingizga shunday jadval tuzib oladigan bo'lsangiz, harakatlar rejasini, masalan, bu narsalar aytaylik 6-9-12 deyilyapti, 1 oyga yoki 3 oyga ham tuzib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bu yerda mana 5 ta ustunga bo'lib chiqilgan ushbu jadval. Birinchisi rivojlanish rejasi, ya'ni aytaylik keyingi 6 oyda ushbu semestrni yakunlash yoki bo'lmasa biror bir boshlagan biznes holat bo'yicha qandaydir muvaffaqiyatga erishish holatini aytishingiz mumkin. Yanada bu yerda harakat bosqichlari, ya'ni qanday harakat bosqichlari ushbu natijaga erishish uchun siz tomonidan bajarilishi kerak yoki bajarilyapti. Bularni ham kirgizasiz. Tugallanadigan vaqt, ya'ni aynan ushbu rejalar qaysi vaqtda yakunlanishi kerak bo'ladi. Ushbu holatda nima qilasiz? Ko'rib chiqasizda va bu yakunlanadimi yo'qmi shuni ko'rib chiqish kerak. Demak, to'siqlar va yechimlar, ya'ni qanday sizni oldingizda to'siqlar bo'lishi mumkin va qanday yechimlar mavjud, buni albatta ko'rib chiqasizlar. Va oxirgi holatda baholash, ya'ni reja bo'yicha holat yaxshi, yomon, o'rtacha yoki yuqori baholandimi? Ushbu holatlar bo'yicha o'zingizga muntazam ravishda shunday bir jadval yo'lga qo'yadigan bo'lsangiz, albatta bu sizga ertangiga yordam beradi. Demak, bugungi mavzuyimizga oid holat bo'yicha o'z-o'zini boshqarish va samaradorlik uchun javobgarlik mavzusini ko'rib chiqdik. Albatta o'z-o'zini boshqarish deganda siz birinchi o'sha qimmatli resurs bo'lgan vaqt holati bo'yicha vaqtni to'g'ri taqsimlayapsizmi? Ya'ni o'sha yuqorida darslarimizdan ko'rib chiqdik, time management, vaqtni boshqarish holati bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti, shu bir kunlik 24 soatni qanday taqsimlab chiqqansiz. Shu holatlar bo'yicha eng yuqori samarali vaziyatni holat bo'yicha taqsimlab vaqtdan foydalanish zarur bo'ladi. Bundan tashqari aytaylik, o'zingizdagi o'sha imkoniyatlar holatidan kelib turib, o'zingizdagi rejalar bo'yicha qanday muvaffaqiyatlarga erishyapsiz va boshqarish holatlari bo'yicha qay birlariga e'tibor beryapsiz. Ularni ham ko'rib chiqishingiz zarur bo'ladi albatta. Demak, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar ushbu mavzu doirasida ushbu holatlardan iborat edi. Ushbu mavzuni yana ham to'liqroq holatini yuqoridagi PDF ya'ni Word holatimizda matnli ko'rinishda berganmiz. Shu yerda ko'rib o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta taqdimotimiz ham alohida yuklangan va test materiallari bor. Test materiallarini ko'rib chiqasiz va o'rganib chiqasiz albatta. Ishlagandan keyin va keyingi mavzularimiz